Qonunbuzarlik bilan bog'liq yana bir holat. Jizzaxda qo'shmachilik bilan shug'ullanib kelgan ayol qo'lga olindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasiga kelib tushgan ma'lumotga ko'ra, Jizzax shahar Ittifoq mahallasida yashovchi ayol yengil tabiatli qizlardan fohishalikka yollab kelgan. Aniqlangan tezkor ma'lumotlarga ko'ra, muqaddam sudlanmagan, oilasi bilan ajrashgan. 1981-yilda tug'ilgan ayol qo'shmachilik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan. U Jizzax shahri Ittifoq mahallasida yashovchi uyida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Andijon va Farg'ona viloyatlaridan bo'lgan 8-10 nafar yengil tabiatli ayollarni saqlab, ularni to'y va marosimlarga raqqosalikka yuborish bilan shuningdek talabdan kelib chiqib ayollarni mijozlarga ta'minlab kelgan. Ko'rsatgan xizmatlari uchun unga o'z ulushi ajratib berilgan. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ayol hamda 1983-yilda tug'ilgan, Qoraqalpog'iston Respublikasida yashovchi va 1991-yilda tug'ilgan Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida yashovchi ayollar ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. O'zingiz gaplashingda 300 mingni aytinglar pulni dedi. Keyin bu gaplashayotganda buni qo'lidan menga olib ber telefonni. 300 mingdan dedim. Boshda bank ketdi. Keyin bo'ldi dedi, bankga yuboraman dedi. Mana dedi pulim nima bo'ladi dedi. Keyin yotish turish bo'ladi. Uni hisob addingi bo'ladi dedi. Ko'rsatilishi lozim bo'lgan navbatdagi xizmat uchun kelishilgan jami 500 ming so'mdan 150 ming so'm haqini olishi kerak bo'lgan ayol dastlab o'zini oqlashga harakat qildi, ammo isbot va dalillar keltirilgandan so'ng ahvoli havas qilgulik emasligini tushundi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 131-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom etmoqda.